Rabbil alemin vel akibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed sadiqil va'dil amin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ar-ru'ya saliha, rost tushlar. Vahiyni kelishlikdan avval sodir bo'lgan alomatlardan, vahiyning birinchi alomatlaridan bu ar-ru'ya saliha, rost chin tushlar. Oysha roziyallohu anha aytadilar, Alloh taolo Muhammad alayhisalomga karomatni va u zot sababli insoniyatga rahmatni xohlagan vaqtida payg'ambarimizga berilgan birinchi narsa bu rost tushlar edi. U zot tushida nimani ko'rsa, kunduzi xuddi tushida ko'rgandek sodir bo'lar edi. Ba'zida Alloh taolo bandasini ikrom qilib solih tushlarni berib qo'yadi. Ya'ni kechqurun ko'rgan narsasi o'ngida sodir bo'ladigan bo'ladi. Bunaqa tushni tafsir qilishning hojati yo'q. Kecha ko'rganingiz tushingizda bugun shunday sodir bo'lib turibdi. Agar Alloh taolo bir bandaga bir narsani bildirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bildirib qo'yadi. Yoki biror bir narsadan ogohlantirmoqchi bo'lsa, ikrom qilib tushida bir bu narsani alomatini berib qo'yadi. Demak, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, unga solih tushlarni beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Ato ibn Yasordan ar-ru'ya salihatu yaraha ar-rajulu salihu aw tura lahu juz'un min sittatin va 40 juz'an min an-nubuwati. Hozir nubuvatdan, payg'ambarlikdan hech narsa qolmagan. Ammo rost tushlar, ar-ru'ya salihah bor. Rasululloh aytadilar, solih kishi ko'radigan yoki unga ko'rsatiladigan rost tush nubuvatning 46dan bir qismidir. Tush ba'zida birodarlar bashorat bo'ladi, xursandchilik olib keladigan. Tush ba'zida ogohlantirishlik bo'ladi, bir musibatda kelishigidan avval. Payg'ambarimiz ko'rgan tushlarini aytib berardi Hadijcha onamizga. Hadijcha onamiz payg'ambarimizni ko'ngliga taskin berardi. Bu ar-ru'ya soliha muddati 6 oy davom etdi. Vahiy kelishligidan avvalgi 6 oyda payg'ambarimiz nima tush ko'rsa, kunduzi shunday sodir bo'lar edi. Endi ayol kishi mana shu tushingizni ham yaxshilik bilan ta'bir qilib bersa yaxshida. Yaxshi tush ko'rsanglar, solih odamlarga aytinglar deyiladi. Yomon tush ko'rsanglar, hech kimga aytmanglar. Nima qilib qo'yinglar? Tushingizni suvga aytdi, deyapti. Chop tomonidagi 3 marta tupurib qo'yinglar. Mana rivoyatlarda keltiriladi, kunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tush ko'rdilar. Tushida uyini shiftidan bitta yog'och olindida, ana shu ochilib qolgan joydan kumushdan bo'lgan narvon tushirildi. So'ngra ikki kishi uyiga ana shu narvondan tushdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam tushida baqirib, ovoz chiqarib yordam so'ramoqchi bo'ldi, ammo tili ishlamadi. Ana shu tushgan ikkita odamdan bittasi payg'ambarimizning yonboshiga, bittasi yoniga kelib o'tirdi. Ulardan biri yonboshiga kelib o'tirgani qo'lini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ichiga kirgizib, ikkita tomirini uzdi. Keyin yana ham kirgizib qo'lini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qalbini, yuragini chiqardi. Rasululloh uni qo'lini sovuqligini his qildi. Payg'ambar alayhisalomning yuragini chiqarib, qalbini chiqarib, o'zini kaftiga qo'yib, "Ha, bu solih kishining qalbi" dedi. Qalbni tozaladi, yuvdi. So'ngra qalbni o'z joyiga kiritib, ikki tomirni qaytarib o'rnashtirib qo'ydi. So'ngra u ikkisi yuqoriga ko'tarildi, narvon ham ko'tarildi, shift o'zini holiga keldi. Bu payg'ambar alayhisalomni ko'rgan tushi. Alloh taologa inson qanchalik qattiq bog'lanar ekan, qalbi shunchalik potlanadi. Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga alohida bir inoyat ko'rsatdi. Chunki Qur'onda Alloh taolo vostona tukali nafsi dedi. Ana Musa alayhisalomga, umuman payg'ambarlarga, va men seni o'zimga payg'ambarlik uchun tanladim dedi. Boshqa oyatda fa innaka bi'ayunina zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizdadirsiz dedi. Ya'ni biz o'zimiz qarab turibmiz sizga degani. Alloh taolaning payg'ambarimizga bo'lgan xos inoyati bo'ldi. Bu rost tushlar ulamolar tomonidan irhosot deyiladi. Ya'ni payg'ambarlik kelishiga, payg'ambarlikni, vahiyni qabul qilib olishligiga payg'ambarimiz uchun tayyorgarlik edi.
Agar mu'min Allohga haqiqiy qalbi bilan bog'lansa, chin qalbi bilan qattiq bog'lansa, Alloh bu bandani qalbini poklaydi. Nimadan poklaydi? Qalbiy kasalliklardan. Gina, hasad, hirs, kibr. Inson nimaga bir odamga hasad qiladi? Nimaga odamlarda oldida kibr qiladi? Chunki bu odamni qalbi kasal bo'ladi. Agar insonning qalbi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, bunday narsalar uni qalbida bo'lmaydi. Birodarlar, sarmoya degan so'z bor. Qo'lingizdagi dasmoya, sarmoya. Inson bolasiga berilgan eng katta sarmoya nima? Pokiza qalb. Bir insonning qalbi pokiza bo'lsa, zo'r sarmoyasi. Bu qalb bilan zo'r hayot kechirsa bo'ladi. Oxiratni diyorini sotib olsa bo'ladi bu sarmoya bilan. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. O kunda dedi Alloh taolo. Qaysi kunda? Na molu davlat va na bola chaqa foyda bermas. Magar nima foyda beradi? Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilargagina mana shu toza dillari foyda beradi. Haqiqiy foyda ko'rish qiyomat kunida bo'ladi. Haqiqiy ziyon ko'rishlik qiyomat kunida bo'ladi. Qiyomat kunidagi haqiqiy foyda kimga tegar ekan? Pokiza qalb egasiga. Alloh taolo qalblarimizni poklasin. Uning uchun Alloh taologa qattiqroq bog'lanaylik birodarlar. Banda Allohga iqbol qilar ekan, Alloh azza va jalla uning qalbini poklaydi. Payg'ambarimizga mana shu poklanishlik, poklashlik mujassad, moddiy ko'rinishda sodir bo'ldi. Mana rivoyatlarda bor eshitgansizlar, Rasululloh 4 yashar paytida Banu Sa'd qabilasida yurgan davrida ikkita farishta kelib, ko'hrigini yorib, ichidagi shaytonni ulushi bo'lgan qora alaqani chiqarib tashlashgan edi. Innama yuridullohu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti va yutohhirakum tathira. Alloh taolay aytadi: "Ey payg'ambar xonadonining ahli, Alloh sizlardan gunohni ketkazishni va sizlarni butunlay poklashni istaydi xolos." Alloh taolo xohlaydi. Bütün musulmonlarning oilasini poklanishligini xohlaydi. Bu o'rinda Hadisha roziyallohu anhuni payg'ambarimizga aytgan so'z eslashimiz kerak bo'ladi. Vahiy kelib, Rasulullohning qalbiga qattiq qo'rquv kirib qolgan paytda, xursand bo'ling. Vallohi Alloh sizga hargiz yomonlik yetkazmaydi, chunki siz falon sifatlar egasisiz deb aytdi. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatilgan rost tushlar, jamoatlarni, hayvonotlarni ovozlarini eshitishligi, ularni salom berishligi Rasulullohga vahiy kelishligi uchun ko'rsatilgan nima edi? Tayyorgarlik edi. Ko'krak yorilish ham mana shu tayyorgarliklarning bittasi edi. Har bitta inson bolasini qalbida qora aloqa bor. Shaytonning ulushi deyiladi. Odam bolasi borki, qalbida shaytonga joy bor. Qon tomirlarida yuradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalbidagi mana shu aloqa olib tashlandi, shaytonning ulushi qolmadi payg'ambarimizda. Endi kimdir aytsa, unda men ham borib yuragim yordirib o'sha aloqani chiqarib yuborsam, menda ham shaytonning ulushi qolmaydimi desa, bu noto'g'ri gap bo'ladi. Bu faqat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uchun xos bo'lgan ish edi. Bu ham mana shu ko'hrani yorib tozalanishligi payg'ambarlikka bo'lgan nima edi? Tayyorgarlik edi. İsa aleyhisselam yaşlıkıda gapirgan birodarlar. Estaizu billah. Qala inni abudullahi atani yel kitabe ve cealani nebiyya. Ve cealani mubarakan aynama kuntu ve avsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Şu payet çakalak İsa tilge kirib dedi. Men Allah'ın bandasıdır men. O zat menge kitab, İncil ata etti. Ve meni paygamber kıldı. Yana meni qayerda bo'lsam xayr barakotli qildi va modomiki hayot ekanman namozni ado etishni va zakotni ato etishni amr qildi. Bu kichkina yurgaydagi chaqaloqni gapirishligi nima deyiladi? Nabiy bo'ladigan, payg'ambar bo'ladigan kishiga ertaroq berilgan bashorat deyiladi. Bu ham tayyorgarligidir. Iso alayhissalom Maryam ona ko'tarib olib kelganda Isoni qavmi Maryamni malomat qiladi. Shunda bir marta gapirgan, keyin gapirmagan Iso alayhissalom. To ana shu nutq qiladigan yoshga yetgunicha.
Demek İsa Aleyhisselam'ın gapirishligi payg'ambar bo'ladigan odamga ertaroq berilgan bashorat edi. Rost tushlar 6 oy davom etdi. Mana shu paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xilvatni, odamlardan uzoq bo'lishlikni xohlab qoldi. Alloh taolo payg'ambarimizning qalbiga mana shu xilvatni mahbub qilib qo'ydi. Birodarlar, ora-oradashi inson yolg'iz qolib turish kerak. Chunki odamlarning orasida doim aralashib yuraverishlik kishini Allohdan uzoqlashtirib qo'yadi. Odam yolg'iz qolganda Allohga munojat qiladi, Robbisi bilan gaplashadi, istig'for aytadi, duo qiladi, qalbi musaffo bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha kunlab Xiro g'orida qolib ketar edi. Oriflardan biri aytadi: "Dushmanlarim menga nima qila oladi? Axir bo'stonim o'zimi qalbimda bo'lsa. Agar yurtimdan haydab chiqarishsa, bu narsa men uchun sayohat, chunki bo'stonim qalbimda. Agar qamab qo'yishsa, bu men uchun xilvat. Robbim bilan suhbatlashaman, Robbimga munojat qilaman, chunki bo'stonim qalbimda. Agar meni qatl qilishsa, men uchun shahodat" dedi. "Menga hech qanday zarar qila olmaydi ular, chunki hamma narsam o'zimi qalbimda" dedi. Demak, inson uni hech kim chalg'itmasligi uchun, xayolini bo'lmasligi uchun ora-orada yolg'iz qolib turishlik kerak, xilvatda. Na, odam masjidga chiqib, jamoat bilan namoz o'qishi mumkin, istig'for aytishi mumkin, Qur'on tilovatin qilishi mumkin, ammo baribir chalg'itadi odamchi. Kimdir gapiradi, yoki sizning xayolingizda bo'ladigan bir ko'rinishlar bo'ladi, lekin hech kim yo'q bo'lgandachi? Robbiz bilan yolg'iz qolgandachi? Robbingizni ko'rib turgandek munojat qila olasizmi? Agar shunaqa munojat qila olasizchi, buni totib ko'rgan biladi buni. Buni totib ko'rgan odam biladi. Munojat nima edi? Robbingni ko'rib turganingda gapirganing qanaqa bo'lar edi? Ko'rib turganda qanday gapirarding? Shunday his qilib gapirishlik. Odamlar bor, birodarlar. Odamlar bor, yolg'iz tura olmaydi. Hech qachon. Doim odamlar bilan bo'lishlik kerak. Gaplashish kerak, savol javob qilish kerak, talashib tortish kerak, yolg'iz qola olmaydi. Nima bu? Bu musibat bu. Yolg'iz tura olmaslik musibat. Chunki haqiqiy mu'min yolg'iz qolganda Robbisi bilan munojat qilgani fursat bo'ldi. Yolg'izlikni yaxshi ko'radi, Robbisi bilan bo'ladigan mu'min. Ammo yolg'iz tursa siqilib ketadigan, yolg'iz tura olmaydigan odam bu musibat ekan bu, birodarlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Xiro g'orida o'tirdi, Nur tog'idagi. Va bir necha kunlab qolib ketar edi, kechayu kunduz. Kechasi tog'ning ustida yolg'iz o'zi qolib ketishlik vahima. Ammo payg'ambarimizning Alloh bilan bo'lgan xilvati, Allohdan topgan unsi bu vahimani yengdi. Inshaalloh birodarlar, Alloh siz bilan bizni umra yoki haj safari bilan ikrom qilsa, ana shu Nur tog'iga chiqaylik. Chunki bizdan borgan odamlarda 99% o'yga chiqmaydi. To'g'ri, farz emas, vojib emas, umuman hech qanaqa amal emas. Ammo payg'ambarini yaxshi ko'rgan, payg'ambarning hayotini o'rgangan odam bir chiqib qo'yishlik kerak. Bu tog', birodarlar, anchagina baland tog'. Kuch quvvatga to'lgan yigit ham 1 soat, yarim soat deganda zo'rg'a chiqadi. Undan tashqari Makka issiq. U Makkani jazirama issig'ida uyiga chiqib borishlik nihoyatda mehnat, mashaq, xo'p chiqarmiz ham. Kechqurun qolib ketishlikni o'ylang. G'orda yolg'iz o'zingiz qolib ketsiz kechasi, tog', baland joy, xilvat, hech kim yo'q, har xil xayollar odamni qo'rqitadi. Ammo payg'ambarimizni Allohdan topgan unsi mana shu vahimalarni nima qildi? Yengdi. Payg'ambarimiz mana shu g'orda o'tirar ekan Araq surasidan 5 oyat tushdi. Va mana shu kundan boshlab buyuk islom dinimizning ishi boshlandi. Astaudu billah. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqro va robbukal akram allazi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Barcha mavjudotni yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan boshlab o'qing. U insonni lahta qondan yaratgan zotdir.
Okuyun, sizning parvardigoringiz insoniyatga kalemini, yani yazışını, hatını ürgetken öte keremli zottir. U zot insonga uning bilmagan narsalarni o'rgatdi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.